Qora Gentrani ishqibozlariga mana qora Gentramiz tashqi ko'rinishi 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Xudo xohlasa, kraskasi yo'q. Ozgina o'sha telefonda farani oldida o uchida пятно cha mana shu yerga o'zimiz septirib qo'ydik uni. Rosa asli kraska yo'q edi. Tashqi ko'rinishini mana ko'rsatyapman. Qora 2016-yil, mexanika, uchta diskalari qo'yilgan, balonlar mana yangi charmxo balon, to'rtta balon. Salonlar mana аккуратный, mana salonlar. Monitori bor, Magicar pulti bor. Mana holati, mashina ideal holatda mana. Ishqibozlar bo'lsa, mana qo'limizga shunaqa mashina keldi. Xo'sh, orqa bagajini ko'radigan bo'lsa, mana metallar, mana choklar konkret joy joyida, mana choklar tushunganlarga mashina. Buni narxini срочный hozir 8100 ga berib yuboramiz, ana 8,5 deb yuruvdik. Срочный aloqaga chiqsalaring, mana mashinani holati 8100 ga, 2016-yil, toza, mana michka nimalari bor, gazlari. Mana ishqibozlarga aloqaga chiqib yuboringlar. 77lik 070 91likka chiqinglar. 91 696 00 56 ga chiqsalar, o'zimga tushasizlar.